Lacetti bor ekan, yili 2013-yil, 1.6 motor. 15 sumka qilingan, rangi qora. Oshinda kraskasiga javob beryapti egasi. Xohlagan ustani olib kelib tekshirtirish kerak ekan, javob ekan. Mana diska balon yaxshi qo'yilgan, chiroyli. Xo'p, mana aylantirib ko'ramiz. Moshin holat ideal. Salon super, parda bor, chiqol qilingan. Lük var. Baş, mana salonda ko'ramiz. Rezinlar da ham yaxshi qo'yilgan ekan. Endi mana salonni kesek. Salon cho'pchi qilingan. Mana. Xo'p. Lichaklar yaxshisida, avtomat korobka mashina ekan, magnitofon qilingan. Mejikar qo'yilgan. Xo'p, yana nimalari bor? Ko'rdim, aka, shuning uchun so'rayapman. Tablolari ham boshqacha qilingan. Hamma narsasi bor. Magnitofon kolonka almashtirilgan. 1.6 motorlik ekan, 2013-niki. Mashin bir xil haydalgan, toza haydalgan mashin. Endi ustiga tekshirtirib bo'lma qilishni shart emas. Tekshirtiraverasizlar, javob deyapti aka. Bemalol. 85 million deyapti mashin. Telefon nomer necha edi? 99lik. 335. 335. 33.04. Yangi tracker kimga kerak mana? 18-yil chiqarilgan-u, lekin yurmagan, shunday turibdi. Hozir probegini ham ko'ramiz. 220 million so'm ekan narx. Narxi mana balonlari joyida. Chetki mashin. Buni ayb qidirish kerak, topilmaydi baribir aybi bundan. Mana bu orqa bagajlari. Yangi mashinda mana naqa video registrator, zavodskoy orqa kamerasi turibdi. Xo'p, endi salonni ko'ramiz. Salon super albatta. Mana saloni. Xo'sh. Oldiga o'tiramiz. Oldini ko'raylikchi. Hammasi joyida. Birdan salonni ham ko'rsatib o'tay. Bu tablolari ham chiroyli ekan. Rulni qara. 100 km mi, 150 km mi yurgan ekan mashina. Ekranlari. Avtomat korobka mashin. Xo'p, nimasini ko'rsatamiz. Hammasi joyida. Mashinga gap bo'lishi mumkin emas. Telefon qilib bemalol gaplashib, savdolashib olasizlar. 18 ekan. 99lik 421 10 Nexia 3 bor, yili 2019-yil, 80 million so'm. Euro 4 metan emas, propan qo'yilgan. 27 ming yurgan ekan, rangi oq. Bu chiqanaqa kraska, petno, hech narsa yo'q, pardasi bor ekan. Mana balonni ko'ramiz, balon. Yangi. Charm hol degan balon ekan. İkinci pozisiya. Xo'p, salonni qaraymiz. Salon super, parda qo'yilgan, ular ham qilingan. Xo'p. Chiqol qo'yilgan, yaxshisidan qilingan ekan.
salonni ko'ramiz. Salonga mehr berilgan. Rezini ham yaxshi ekan. Tapetalar koja qilingan mana bu. Nikel qilingan. Yana nima bor? Lasetti rul, video registrator bor. Keyin mejiger qilingan. Richek almashtirilgan. Yana nimalari bor ekan? Shu. Bu mana bu ham qandaydir boshchi ekan nikel. Uchga oldi. Bu ham qilingan. Bu nasib bo'lsa variant qilsa bo'ladimi naqdmi? Naqdda. Variant emas, naqdga sotiladi. Lekin haydaydigan shuna olib haydaysizlar, sotqimaysizlar. Balon nima qilib balon almashtirilganmi yo'q? Yo'q, balon o'zingizga almashtirilgan, yaxshi balon almashtirilgan, o'ziniki emas, zavodga qo'ymas. Telefon nomeri aytaman. 99'lik 378 66 25. Avtobus bor, sotiladigan yili 2020. 17 km yurgan. Shu 5 probegda. Balon yangi. Ko'ramiz. Benzinda turibdi. Hali nomer taqilmagan. 3 milyon deyilyapti. Savdolisi kelishtirib beradi. Salon super. Hamma joyi joyida. Yangi mashina. Ozg'inimni ko'ramiz. Mana o'zlaring ham ko'rishlaring mumkin. Mana 17 km. Despro deganini bu. 3 milyon endi savdolisi kelishtiradi. Biz aytganmiz. Agar 357-86 kecha chiqqan mashin kerak salondan. Mana 3 oktyabr kun salondan chiqqan Nexia 3 2-chi pozitsiya. Prosta yangi mashin, u nimasini ko'rsataman. Hamma joy o'sha balonlar. O'ziniki. Lekin olgandan keyin bir mexanik balonga almashtiriladi. Benzinda. Hozir ko'rsatay salonlarni. Salon super. Hadi ham turibdi shunda. Yo'q, mana. Bismillahirrahmanirrahim. 5 probeg mashin. Aka buni 95 variant qilsa ham bo'ladimi, faqat naqdmi? Kutishimiz mumkin, bu 1 oy, 2 oy. Ha, 1 oy, 2 oyga variant gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 94'lik. 94'lik. 200 233 11. Nexia 2 bor ekan. Ko'tarib qo'yilgan mashin. 700 km yurgan, yili 2015. 16 salondan olib chiqilgan ekan. Soni xachir, super konditsioner, metan o'rnatilgan. Shunchaki yangi mashin bo'ldi, boshqa narsasi yo'q. Yangi ko'tarib qo'yilgan, mana balonlari ham turibdi. Zavoddan mashin olaman. Yangi deb yurganlarga bo'ladi bu mashin. 80 million deyilyapti. Lekin savdolashsa, yaxshilab savdolashsalaring tushiradi. Mana ko'r, ortalarini ko'r, qanday baho berasiz. Ha. Ko'rsin. Ortalari qaracha? Talabga javob beradimi? Shu mashin. Ha, mana kraskalari. Zo'r. Niyat qildim, katta bo'lsin. Mana zapaskasi yangi ekan. Bu 80 taliga? 80 taliga yangi metan qo'yilgan. Metan. Tachka metan. Yangi tachka ekan. Mashinda salon super. Mana hali ko'rsataman, hali bitta video qilaman. Mashinni mana shu yerga kraskas kam bo'ladi, birdan ketadi. Joyiga turibdi, yangi bu. Hech bilakan bu. 80 deyapti ekan.
Maşın kanday. Hıdayım ketme gene hali. Para bey gene. 700 kilometre yürgen değil yaptı yandı. Kıtarıp koyulgen maşın. Hani operçilerim zor. Bunu o paylaş gerek böyle. Tekşirişim şart olmaz. 91'lik 972 99 67 den aldık ya maşı bor 18 motorligi yili 2010 yıl hop 75 milyon değil yaptı 72'ye vermepti tova baloni balon holati yangi rangi oq maşında arkadan görünüşü. Bu bir kol aydırken ha Tova? Ha bir kol. Bir kol aydırken. Da koyulgen. İkinci pozisyon maşın. Salon süper. Çıkol kılıngen. Beşümkem kılıngen mi? Beşümkem kılıngen iken ona. Yopurşlar tekhede. Hop, nimalari bor bu yerda? Shu radnoy turibdi hamma narsalari. Pravegini ko'ramiz. 120 ming. Nechchi? Ha, 121 ming ekan. Mashin holati zo'r. Kupe etib yopiladi. Eshiklari ham chetda ekan. Telefon numarası zaten. 91'lik 512 512 98-61 2 borakken 68 milyon sum. Yılı 2015 yıl Mokra asfalt. Son haçır. Süper kanser eken. Bu benzin abi ama. Benzin ona paralar geçti. Yakadiyot koyulgen. Yok bende. Çıralı görünüyordu. Hop, maşında taşı görünüşten kol attı. Yaşı. Balonlar. Yenge, Türk'te balon. Yenge koyulgen. Maşın. Minadigen maşın bana. Bana koyulgen. Bana arkada kamerası yan borakken. Video registratörü var. Salon süper. Salon süper. Mecikar var. Mecikar pul koyulgan. Yine nemalar var. Magnetofon var. Malik rol koyulgan. Kim bar var. Bar kılıngan. Video registratör. Rabiyegini görüyoruz. 99 bin kilometre yürgen. 99 ming. Yurtdan oshim. Kraska qanaqa ekan? Kraskasi yo'q bo'lgan. Petro kraskaga javob. Bag'iga javob. Faqat naqdmi yo variantsi bor? Naqdda. Telefon nomeringizni ayting. Nomeringiz? 99741 50.06. 2 bor ekan. Yili 2009 yil 55 million deyapti. 1.6 motor super kondisioner metan istaligi istaligi metan o'rnatilgan faqat oldi kapotida kraskasi bor ekan qolgan joyi toza ekan hop yonboshlari ham yaxshi holati ko'rinishi yaxshi turibdi balonni ko'ramiz balonni yana ozroq haydagandan keyin almashtirish kerak Salon süper, çıxol kılıngan. Hoş. Karabke mekanike, her doyum gidey. Lakin tepe olmaştırılgan. Bunge lasetti, bar koyulgan. Tablo. 517 bin kilometre yürgen.
55 deyili yaptın, savdalaşıyor orasılar, yaşşılıp geliştirip herhalde. Bu neki variantın kısa böyledi mi? Bakın nakit mi? Nakit bilse sokarsın. Nekin geliştirersin yani? Geliştirmez. Telefon numarı zaten. 94-514-595-90. 95-90. Neksi 2 barakken satıladığın, yine 2014 yıl. Sonuz haçır, prastoy. Metanı var. Ne istedik metanı? 100 talik temir balonu. 214 bin kilometre yürüyen. 54 milyon değil yaptı. 52'ye verilmeyen. Saldı bugün 52'ye verilmeyen. Konuklar koyuldu. Daha uzun kadar. Balonu yenge koyuldu. 4'te balonu mu yenge? Salon. Salon prastoy. Bana ondaki folik koyuldu. Yaşısı. Salonu bu. Aylantıramız. Orkadan görünüşü. Kop zapaskanı. Zapaska joyda. Temir metan. Kameralar bu. Lasetti bar koyulgan. Magnetofon o'ziniki. Video registrator bor. Oldi orqa. Kraska qanaqa aka? Kraska oldi kapotda petni bor. Oldi kapotida petnosi bor, qolgan joyi toza. Variant bo'ladimi endi? Yo'q, naqta. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 717 50 negativ 1 bor. Yeli 2005 yıl 45 milyon değil yaptı. Sonu seken hidrolikası var, kanseri yok. Trapa ornatılgan. Rengi şampanski svet, balonları yenge. Onu trapanı. Zapaskaları hemen sası joyda. Antenasi halen turpisi. Salon süper. Hoş. Magnetofon koyulgan. 265 bin kilometr probek yozilgan. Endi yurganligini balki shuncha yurgandir. Mashin lekin ko'rinishidan unday nimasi yo'q. Aka bu kraskalari qanday? Kapotda krilda bor aka. Kapotda krilda kraska bor, qolgan joyiga javob deyilyapti. Variant bo'ladimi endi? Naqta. Telefon nomeringizni ayting. Nomeri 99lik 013 63 74 bor. Yili 2009 yil. Soni qachir. Gidravlikasi bor, kansaner yo'q. Metan 100 taligi. 100 talik metan o'rnatilgan. Xo'p. Balonni ko'ramiz. Balonni ko'raylik. Balon holati o'rtacha. Tekis silliq bo'lib qolmagan. Balon almashtirish kerak. Kichkina arzimas petnochalari bor ekan, qolgan kraskasi toza ekan mana. Zapaskasi joyida. Temir balon ekan, metan. Nech pul deymiz aka buni? 55 aytamiz. 55 buyog'ini savdolashaverasizlar. Telefon. 46.5 ga berilmagan. Salon prastoy, chiqol qilingan. Yürüyen. 90 bin kilometr probek. Buna ki fakat nakit mi ya var en kısa böyle adam? Nakit. Telefon numarı zaten. 97'lik. 847. 547. 55.01. 2 borakken işonçlu bir kol haydalgan. Yeli 2013 yıl. Sonuz. Kaçır eken gidravlikası kanseneri bor.
metan istalik, ya 180 talik metan baloni bor. Rangi oq, fonli beshumka qilingan mashin. Bir qo'l haydalgan ekan. Kraska petnolari yo'q. Hoz ko'ramiz, aylantirib ketdi. Mana orqadan ko'rinishi. Aka javob deyaptilar. Masiga pardasi bor, salon super. Chiqol qilingan. Xo'p, bu ham shunday. Undaqa qilingan. Oynalar. Bu magnetofon o'zini keladi. Probegi 110 000 km yurgan. Lekin mashin bir qo'l haydalganga o'xshaydi chindan ham. Unaqa bo'lib qolmagan, shilqillab qolmagan. Bu eksport variant emas, eksport o'zimizdan. Buni qanday variant qilsa bo'ladimi? Naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 97-lik 536 37-69 Bandixondan. Nexia 2 bor ekan, yili 2010-yil, 1.6 motor, super konditsioner. Metan nechtalik? 100 talik metan gaz baloni qo'yilgan, rangi oq. Ko'rinishi. Xo'p, mana orqadan ko'ramiz. 1.6 motor. Balonlarni ko'raylikchi. Balonlar holati zo'r. Kalpagi bor ekan. Salon qaraymiz. Salon super. Tarafga. Mashinada katta kraska yo'q ekan, kichkina petnolari bo'lishi mumkin deyapti. Mana salon. 237 000 km probeg yurgan. Mana bar o'rnatilgan ekan. Keyin magnetofon almashtirilgan. Keyin pult qo'yilgan mejikar. Shu shulardan iborat. Aka, buni faqat naqd sotasmi yo variant qilsa bo'ladimi? Naqd. Naqd sotasi. Telefon nomeringizni ayting. 94-lik 510 00 85 00 85